manasında ve otukuz. İctimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyati Boysun tumanida shifokorning ayovsiz kaltaklanganligi haqida xabarlar tarqaldi. O'rganishlarimiz natijasida holat Boysun tumani tibbiyot birlashmasida 9-yanvar kuni shifoxonaning hovli qismida sodir bo'lganligi aniqlandi. Bizga bo'lib o'tgan holatni to'liqligicha voqeaning ikkinchi tomon vakillari so'zlab berdi. Bitta xodim keldi, ayol kishi keldi, toifasini tiklatishga urindi. Biz aytdik, bu oldin qolib ketgan toifa, faqat bugungi sizlar bilan pul bera olamiz dedik. U ayol esa juda qo'pol ravishda haqoratli qilib, yo'q, oldingi sizlar bilan pul berasan, bo'lmasa nimaga bu yerda o'tiribsan deb juda ham muomalasizlik qildi. Tushuntirishdan qo'rqmadi va ketdi. Ketgandan keyin bir necha soatdan keyin qaytib kelyapti. Abid aytdi menimcha, o'g'li va qaynotasi bizga juda ham qo'pol ravishda nimaga qilib bermayman deb aytding, qilib berasan mana shu nimasini oldingi sizlar bilan deyishdi. Ketish niyatida edik va ular qarshilik ko'rsatdi. O'g'li meni o'sha ko'ksimga itardi, u erkak esa meni sudirib yana ichkari kirityapti, chiqmaysan dedi. Qarshilik ko'rsatishiga qaramasdan men ularni surib tashqariga chiqdim va bir ichki ishlar xodimlariga telefon qildim. Shu payt kimdir qo'limdan juda qattiq ushladi, qarasam vrach turibdi. Vrach nima qilyapsiz desam, aka nimaga ularni buyrug'ini qilib bermaymiz dedilaring, nima qo'pol muomala qildilaring dedi. Vrach o'sha yigitchani o'zi menga muomala qilolmadi dedim. Keyin tushuntirdim, tushunmadi. Shundan keyin meni qarindoshlarim xabar topib kelishgan, kimdir uyda qizingni deb aytishgan va jahl ustida vrachni topib, nimaga qizimga tashlading, nimaga unday muomala qilding deb noxosdan jahl ustida urganmi, lekin uni ko'rmadim aslida. Kazlayotganligi sababli jabrlanuvchi bilan suhbatlashishning imkoni bo'lmadi. Shuni burundan qon ketish bilan bo'lib keldi. Uyga tashxis, bosh miyaning yopiq shikastlanishi, bosh miya chayqalishi, burun suyagining yopiq sinishi, o'ng ko'z olmasi, kontuziyasi, bir dona tish singan ekan, uni ko'rdik. Voqea yuzasidan Boysun tuman ichki ishlar bo'limi bilan telefon orqali bog'landik. Xodimlarning so'zlariga qaraganda, hozirgi kunda holat yuzasidan tergov jarayonlari olib borilayotganligini ma'lum qildi.